Tojikiston o'z fuqarolarining Rossiyadagi huquq va erkinliklari buzilayotgani yuzasidan Rossiyaga rasman norozilik bildirdi. Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi tomonidan mamlakatdagi Rossiya elchisi Semyon Grigoryevga norozilik notasi topshirildi. 29-aprel kunning 1:30 Rossiyaning Tojikistondagi elchisi Grigoryevga Rossiya hududida bo'lib turgan Tojikiston fuqarolariga negativ munosabatda bo'linayotgani, ularning huquq va erkinliklari buzilayotganidan jiddiy xavotir mavjudligi haqida norozilik notasi topshirildi. Notada bunday munosabatlar aynan Tojikiston fuqarolariga nisbatan qilinayotgani ta'kidlangan, deyiladi Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi axborotida. 27-aprel kuni Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi o'z fuqarolarini zarur ehtiyojsiz har qanday transportda Rossiyaga borishdan tiyilishga chaqirgandi. Rossiya elchisiga norozilik notasi topshirilgandan keyin mamlakat Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov tojikistonlik hamkasbi Sirojiddin Muhiddin bilan telefon orqali muloqot qilgan. Lavrov Rossiyaga bildirilgan norozilik notasiga munosabat bildirib, Tojikiston fuqarolarini tekshirishni Rossiyada terrorizmga qarshi kurash doirasida amalga oshirilayotgan ishlar bilan bog'lagan. Lavrovga ko'ra, bu tekshiruvlar vaqtincha va ikki mamlakatning vaqt sinovidan o'tgani munosabatlariga ta'sir qilmaydi. Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi 28-aprel kuni ham holat bo'yicha navbatdagi bayonotini e'lon qilgandi. Unda aytilishicha, 27-aprel holatiga ko'ra Moskvadagi Vnukovo xalqaro aeroportining o'zida 954 nafar Tojikiston fuqarosi nosanitar holatda ushlab turilgan. Ular orasida Rossiya hukumati taqdim etgan grant asosida federatsiya hududida o'qiydigan talabalar ham bo'lgan. Uzoq kutishdan keyin 1000 ga yaqin tojikistonliklardan faqat 322 nafari Rossiyaga kiritilgan. 306 nafar kishi esa kirish taqiqlangan ro'yxatga kiritilishi aytilgan. 27 kishi aeroportning o'zida Rossiyaga kirish taqiqlangan fuqarolar ro'yxatiga kiritilgan. Bunday munosabat aynan Tojikiston fuqarolariga nisbatan qilinmoqda. O'nlab tojikistonliklar ushlab turilish holatlari Moskvadagi boshqa aeroportlarda ham kuzatilmoqda, deyiladi qo'shni davlat tashqi ishlar vazirligi bayonotida. Aeroportlarda qolib ketayotgan tojikistonliklarga mamlakat elchixonasi va Rossiyada istiqomat qilayotgan boshqa tojikistonliklar issiq ovqat yetkazib turibdi. Shuningdek, Moskvadagi Tojikiston elchixonasida mamlakat fuqarolariga 24 soat davomida yordam beradigan operativ shtab tashkil etilgan. Tojikistonliklar nafaqat aeroportlarda qolib ketishmoqda, balki quruqlikdan Rossiyaga kirishda ham muammolarga duch kelishmoqda. Tarmoqda mashinada Rossiyaga kiritilmayotgan tojikistonliklarning juda ko'p murojaatlari tarqaldi. Ular aynan Tojikiston fuqarolari Rossiyaga kiritilmayotganini aytgan. Ma'lumot uchun 22 mart kuni Moskva viloyatidagi Krokus City Hall konsert zalida uyushtirilgan teraktdan keyin Rossiyada tojikistonlik muhojirlarga munosabat keskin o'zgardi. Chunki FSB teraktni bevosita sodir etishda aybdor deb 4 nafar Tojikiston fuqarolarini qo'lga oldi. Ular Facebook'ga tergov berib, o'z aybiga iqror bo'lgan. Oldinroq IShID terroristik tashkiloti Moskvada sodir etilgan terakt uchun javobgarlikni o'z zimmasiga olgandi.